Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan o'qituvchilarning milliy kadrlar zaxirasi portalida ro'yxatdan o'tishni o'rganamiz. Buning uchun o'zimizga qulay bo'lgan brauzer orqali qidiruv qismiga ntr.avloniy.uz deb kiritamiz. Ko'rib turganingizdek, platformaning asosiy sahifasi ochiladi. Endi bizga, ya'ni o'zimizga qulay bo'lgan tilni tanlab olamiz. Bu yerda ko'rib turganingizdek, hozirda rus tilida turibdi. Buni mana bu yerdan o'zbek tiliga o'zgartirib olamiz yoki o'zingiz uchun qulay bo'lgan tilga o'zgartirib olasiz. Ko'rib turganingizdek, sahifa yangilandi va biz kabinetga kirish tugmasini bosamiz. Hosil bo'lgan oynada bizga ish izlovchi hamda ish beruvchi sifatida ro'yxatdan o'tish imkoniyati paydo bo'ladi. Biz ish izlovchi sifatida ro'yxatdan o'tamiz. Buning uchun ish izlovchi tugmasini bosamiz. Ko'rib turganingizdek, bu yerda kabinetga kirish uchun login va parol so'raladi. Ro'yxatdan o'tish tugmasiga bosamiz. Ko'rib turganingizdek, bizda ro'yxatdan o'tish oynasi hosil bo'ldi va bu yerda bizga ikki xil ko'rinishda, ya'ni O'zbekiston fuqarosi sifatida hamda O'zbekiston fuqarosi bo'lmagan, ya'ni xorij fuqarosi sifatida ro'yxatdan o'tish imkoniyati berilgan. Biz O'zbekiston fuqarosi sifatida ro'yxatdan o'tishni belgilaymiz. Ko'rib turganingizdek, bu oynada bizdan PNFL, ya'ni JSHIR so'raladi. E'tibor bering, agarda PNFL yoki JSHIRni qayerdan ko'rishni bilmasangiz, mana bu o'ng tomonda, o'ng qismida qanday qilib pasport ma'lumotlaridan yoki pasportdan foydalangan holatda JSHIRni topish ko'rsatilgan. Bu yerga 14 ta raqamdan iborat PNFL, ya'ni JSHIRni kirgizamiz. Kiritganimizdan so'ng pasport seriyamizni kiritamiz va telefon raqamimizni kiritamiz. Ko'rib turganingizdek, ushbu ketma-ketliklarni bajarganimizdan so'ng roziligimizni tasdiqlash maqsadida, ya'ni bildirish maqsadida bu yerni bosamiz hamda davom ettirish tugmasini bosamiz. Ko'rib turganingizdek, bizda kod kiritish oynasi hosil bo'ldi. Bu yerda ko'rsatilgan telefon raqamiga bir martalik kod yuboriladi va ushbu kodni bu yerga kiritamiz. Ko'rib turganingizdek, biz haqimizda ma'lumotlar paydo bo'ldi. Bu yerda ko'rishimiz mumkin, pasport ma'lumotlarimiz asosida ayrim qismlar avtomatik tarzda to'ldirilgan. Endi siz bilan to'ldirilmagan qismlarni to'ldirib chiqamiz. Lavozim degan joyga o'zimiz dars beradigan fanni tanlaymiz. Dars beradigan sinflarga biz qaysi sinflarga dars berishimiz mumkin bo'lganlarini tanlaymiz. Ya'ni bu yerda ko'rib turganingizdek ahamiyati yo'q, ya'ni boshlang'ich, o'rta va yuqori sinflar. Bu yerdan tanlaymiz. Keyingi bo'limda biz kutayotgan maosh, ya'ni bizga kerak bo'lgan maoshni belgilaymiz hamda bandlik turini tanlaymiz. Bu yerda ko'rib turganingizdek, soat bay, masofadan yarim va to'liq stavkalar berilgan. O'zimizga qulay bo'lgan bo'limni, ya'ni turini tanlaymiz. Bizning holatda bu to'liq stavka bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda viloyat va shahar tumanlar so'raladi. Biz o'zimiz ishlamoqchi bo'lgan viloyatni tanlaymiz yoki qayerga borib ishlamoqchi bo'lsak, o'sha viloyatni tanlaymiz. Misol uchun Toshkent shahri va bu yerda tumanni tanlaymiz. Ko'rib turganingizdek, o'zimizga qulay bo'lgan tumanni tanlaymiz. Ushbu ketma-ketliklar bajarilgandan so'ng profilni saqlash uchun bizdan parol kiritilishi so'raladi. Bu yerga 9 ta elementdan kam bo'lmagan parol kiritamiz. Va ushbu parolni tasdiqlash uchun yuqoridagi parolni qaytadan kiritamiz. Va saqlash tugmasini bosamiz. Ko'rib turganingizdek, mana bizning profilimiz saqlandi va kabinetga o'tish tugmasini bosamiz. Ko'rib turganingizdek, biz shaxsiy profilimizga kirdik. Bu yerda bizga tegishli bo'lgan ma'lumotlar bor. Ko'rib turganingizdek, bizning profilimiz faol holatda emas. Faollashtirish uchun muhim bo'lgan ma'lumotlarni kiritishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni e'tibor bering, muhim bo'lgan ma'lumotlar bu yulduzcha, qizil yulduzcha kabi belgilab qo'yilgan. Bu yerga biz o'z ma'lumotlarimizni kiritishimiz kerak bo'ladi va bu o'ta muhim hisoblanadi. Keling, sizlar bilan men haqimda bo'limga kirib, bu bo'limni to'ldiramiz. E'tibor qiling, bu yerda siz haqingizda berilgan ma'lumot kamida 50 ta belgidan iborat bo'lishi kerak. Ya'ni bu yerga o'zimiz haqimizda yozamiz. Mana o'zimiz haqida ma'lumotni kiritgandan so'ng saqlash tugmasini bosamiz. Ko'rib turganingizdek, biz kiritgan ma'lumotlar bu yerda ko'rsatib o'tilmoqda. Keyingisi biz o'zimiz haqimizda ko'nikmalarni qo'shamiz. Buning uchun bu tugmani bosamiz. Hamda
Ko'rib turganingizdek, mana bu yerdan yozsak, bo'limda chiqib keladi ko'nikmalar. E'tibor bering, bu yerda kamida 3 ta ko'nikma kiritiladi. Agarda sizda ko'p ko'nikmalar bo'ladigan bo'lsa, bemalol kiritishingiz mumkin. Va ko'nikmalarni kiritganimizdan so'ng, ya'ni kamida 3 ta ko'nikma kiritganimizdan so'ng saqlash tugmasini bosamiz. Ko'rib turganingizdek, biz kiritgan ma'lumotlar asosida bizning profilimiz faol holatga o'tdi. E'tibor bering, agarda sizda til bilish ko'nikmalari yoki sertifikat litsenziyalaringiz, ilmiy unvonlaringiz yoki darajalaringiz va hamda mukofotlaringiz bo'lsa, bu yerda qo'shish imkoniyati mavjud. Ushbu ketma-ketliklar bajarilgandan so'ng bizning profilimiz tayyor holatga keldi va biz bu profilimizni ish beruvchilar ko'rishi uchun taklifga tayyor tugmasini bosishimiz kerak bo'ladi. Agarda siz boshqa hududlarga borish ishlash imkoniyati mavjud bo'lsa, boshqa hududlarga borish ishlashga tayyorman tugmasini ham yoqib qo'yishingiz mumkin. Hurmatli talabalar, bugun sizlar bilan o'qituvchilarning milliy kadrlar zaxirasi maxsus elektron portalida profil ochish hamda tahrirlash bilan tanishib chiqdik. E'tiboringiz uchun rahmat.